Hammaga assalomu alaykum. Sizlar Oydin TV kanalini tomosha qilyapsizlar. Bugun 9-fevral Qarshi shahridagi mashina bozorida mashina narxlari bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Video davomida iloji boricha talablarga binoan Damas, Matiz, Nexia'lardan ko'proq chiqaramiz. Agar bironta mashina chiqmagan bo'lsa, kommentariya, fikr, izohlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Ularni albatta inobatga olamiz. Do'stlar, shuni eslatib o'tishim kerak. Kanalda mehmon bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib obuna bo'lib qo'ying, videoga esa like bosing. Xullas, ko'p gapirib o'tirmayman, videoni boshladik. Gentra avtomobili oq rangli 2017-yil, bemalol ko'rishlaringiz mumkin, tumanli faralari bu, emblemasi Ravon. Birdan motor qismini ko'rsatib o'tib ketamiz, uni akkumulyatorini Atlant akkumulyator kondisionerlari bor, 1.5 motor, ekonomizer, ABS tormoz, gidravlika hamma narsasi bor, yoqilg'i faqat benzinga yuraydigan. Holat yaxshi. 28 ming ergan. Balonlari ko'rishingiz mumkin, zavod skosaka diskalari bilan turibdi. Holat yaxshi. Probek 28 ming. Mana salonlarni ko'rishingiz mumkin, tay qismlari chexolpoli qilmagan rezinalari bor, mana sedinalarni ko'rishingiz mumkin, yangi chexollardan kiygizib qo'yilgan sedinasi. Probek 28 ming ekan, hech qancha yurmagan ekan hali. Barlari bor, hamma narsasi. Mashina mexanik. Orqa tarafdan ko'rsatib ketamiz. Mana tay qismlar, sapas balonlari bor, hamma narsa joyida. Sen o'zi shu 3-inchiga qoldirdi. Probek 28 halola. Ha, yopiq. Ana ochiladi. Mana uzoqdan orqa tarafdan ko'rinishi. Kosonni mashinasi. Kosondan aganlar. Qancha deyapsaga? 100 deyapman. 100 qancha bo'lsa berib yuborasiz. 98 berib yuboramiz. 98 bittadan. Variantlar yo'q. Yo'q, variant yo'q. Variant VIP'ga, barter hech narsa yo'q, faqat naqdi. Naqd pul, plastik yo'q, katta pul, pulam katta bo'lsa, mayda pul yo'q. Pulam katta pulga ekan, mayda pulga yo'q. Telefon nomerini olamiz siz. 97lik 279 09 19 09 19. Yo'q, 2019. 2.09 agan, telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Oydin TV agan. Mana do'stlar, Cobalt avtomobili oq rangli. Tumanki faralari bor, balonlari yangi, balonlar holati yaxshi, hamma narsa joyida. Ko'rishlaringiz mumkin, bemalol menda Ravon emblemasi ostida ishlab chiqarilgan, nikelli nimalar o'rnatilgan. Mana mashinaning yon boshidan uzoqdan ko'rinishi. Mashina holati yaxshi, chunki. Yili nechinchi yildiz aka? 2000-yildi? 2018 aka. 2018-yil ekan. Yili mana motor qismini birdan ko'rsatib o'tib ketamiz. 1.5 motor, akkumulyatorlarda o'zini akkumulyatori, kondisioneri bor, yoqilg'i faqat benzinga yuraydigan, ABS tormoz, gidravlika hamma narsasi bor. Yoqilg'i benzin, balonlari mana holati yangi. Mana salonlarni ko'rishingiz mumkin, bemalol. Mana tay qismlar poli qilingan, chexollari bor. Probegi 31 ming ekan mana. Probegi 31 ming. Audio sistemalar hamma narsasi o'ziniki, radno. Orqa taraflarini ko'rishingiz mumkin. Mashina avtomat korobka. Avtomat korobka. Bagaj qismidan birdan ko'rsatib ketamiz. Bagaj qismlari orqa tarafini ko'rishingiz mumkin. Zapas balon hamma narsasi joyida. Mana orqa tarafdan uzoqdan ko'rinishi. Mana narx qancha ekan aka? 100 deyapman. 100 qancha bo'lsa berib yuborasiz. Savdosi bor-da, 1-2 ming. 100 dan kami bor-a? 100 dan kami. Ikkiga variant? Yo'q. Faqat naqdi. Katta pul bo'lsin-ya. U ham katta pul. Telefon nomeringizni aytavering. 279 279 2.09 2.09 kodi 97 97lik. Mana telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Nexia 3 avtomobili oq rangli. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana tumanki faralari bor, tagiga hamma narsasi joyida. Uzoqdan ko'rinishi mashinani. Balonlar, to'rtala baloni ham holati yaxshi. Kalpaylar o'rnatib qo'yilgan mana balonlar holati yaxshi. Kraska joyi qanaqa mashinaniki?
Kraske top toza mana 2018-yil. Kraske top toza. Mana salonlar ichki qismini ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Tayyor qismlar chexolkolik qilingan yo'q. Probek qancha? 18. Probek 18 ming ekan. Ko'rishlaringiz mumkin, mana hamma narsasi joyida, orqa taraflar mana. Bagajni ham orqa tarafdan ko'rsatib ketamiz birdan. Mana metan gaz baloni. Tayyor qismiga zapas balonlar, hamma narsasi joyida. Mashina holati yaxshi ekan. Bir tomchi kraska yo'q. Mana uzoqdan ko'rinishi. Mashinalar holati zo'r. Motor qismini ko'rsatib ketamiz birdan. Motorlar 1.5 motor, metan gaz o'rnatilgan 4-chi paketlari, konditsioneri bor. Atlant akkumulyator, hamma narsa joyida. Mashina qancha deyapsiz aka? 80. 80 qanchalar bo'lsa beraverasiz. Kelishamiz. 80 kami bor. Telefon nomeringizni aytaverasiz menga. 93-lik 422 422 07 52 02 07 52. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Damas avtomobili oq rangli. Balonlari mana sakka diskalar qo'yilgan, Cherokee balon 2019-yilgi. Ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Holati yaxshi 2019-yilgi. Mana balonlarni ko'rishingiz mumkin. Katta Cherokee balon o'rnatib qo'yildi. Nech yuzlar? Hozir so'raymiz. Mana salonlarni ko'rishingiz mumkin. Kilometr qancha probeg ekan? 10000. Probeg 75000. 10400 ekan. 10000 ekan probegi. Kraska toza bo'lsa kerak, ha? 10 bilan minus. Mana orqa tarafdan ko'rinishi, mashinaning kraska top toza ekan. Agar kraska bir tomchi topsa, 10 bilan minus. Kraska bir tomchi topsa 10 million minus. Qancha deyapsiz mashinani? 75. Yoqilg'isi qanaqa? Metan. Metan benzin o'rnatilgan. Metan ko'rsatamiz siz. Metan gaz balon o'rnatilgan. Orqa taraflarini ko'rishingiz mumkin. Oxir qancha bo'lsa beraverasiz aka? Odam savdoga bog'liq. Palamni bermaydi-ku. 75 kami bor. Telefon nomeringizni aytavering aka. 959. Telefon nomer. 97-lik. 954-1391. 954-1391. Mana telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Damas holati yaxshi. Mana do'stlar, Damas avtomobili 2019-yil. Oq rangli ko'rishlaringiz mumkin. Damas avtomobili ko'rishlaringiz mumkin bemalol salon qismlari. Probeg qancha ekan aka? 200. Mana salon holatini ko'rishlaringiz mumkin. Probeg 200 km ekan. Holati yaxshi Damas avtomobili. Mana orqa taraflari, hujjatlar hamma narsasi joyida. Kraska joyi yo'q aka, bu yangi Damas. Kraska joyi yo'q ekan. Top toza. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Balonlar zavodskiy o'zniki radno. Holati yaxshi. Mana. Yoqilg'isi benzin faqat aka. Faqat benzinga yura ekan yoqilg'isi. Qancha deyapsiz? 7400. Savdosi bor. Qanchalar bo'lsa beraverasiz aka? 7200. Tep-tekis 7000 bo'lsa berasizmi aka? Oxiri 7200. Variant VIP-ga. Variant bor. Variantga qancha bo'ladi aka? 9.5 ming bir yilga. Bir yilga 9.5 ming. Boshidan 4 ming. Boshidan 4 ming, ha? Telefon nomeringizni aytaverasiz. 90-li 425 11 28. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin bemalol. Variantga bo'tamiz. Mana do'stlar, Matiz avtomobili oq rangli, yili 2018-yil.
Mana ko'rishlaringiz mumkin, motorlar 3 poroshinli, hamma narsasi joyida, akkumulyatorlar atlant akkumulyator, yoqilg'i faqat benzinga yuraydigan mashina, holati yaxshi, faqat benzinga yuraydi. Yil 2018-yil. Balonlarni ko'rishingiz mumkin, zavodsko yangi baloni bilan turibdi. Kraska joyi qanaqa ekan mashina? Bir tomchi kraska yo'q ekan. Bir tomchi yo'q, 100%. Kraska joyi umuman yo'q, top-toza ekan. Mashina javob. Probe qancha ekan? 24600. Mana saloq qismini ko'rishingiz mumkin. Sidinalar, Euro sidina yangi, mana orqa taraflari, taylari mana rezina bo'lib poli qilinmagan. Probek 24600. Hali hech qancha yurmagan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Hamma narsasi yangi, radnoy. Zapaskalar tushmagan. Nech pul deyapsiz boshlab? 46. Qancha bo'lsa beraverasan? 43 bo'lsa beraman. 43 ya, oxiri. Telefon nomeringizni aytavering. 91li. 562. 777. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Mashina holati yaxshi, zo'r ekan. Mana navbatdagi avtomobil Matiz, oq rangli, 2010-yil. Ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari yaxshi, yangi balon, zavodsko. Motor qismlarini ko'rishingiz mumkin. Mana akkumulyatorlari, atlant akkumulyator, hamma narsasi joyida. Motorlari 3 poroshinli. Egasiylar. Mana yon boshdan uzoqdan ko'rinishi. Yoqilg'i faqat benzinmagi? Yoqilg'i faqat benzin ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Kraska joyi qanaqa mashinaning? Kraska top toza. Kraska bir tomchi kraska yo'q ekan, top toza. Holati yaxshi, yangi. Probek qancha ekan? 75000. Salonlarni ko'rishingiz mumkin, holati tay qism chaqol poli qilingan. Probek 75000 ekan. Ela, audio sistemalar mana, hamma narsasi bor. Ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Mashinaning salon holati yaxshi. Mana bu taraflarini ham ko'rsatib ketamiz. Holati juda zo'r mashina. Nech pul deyapsiz aka? 36 deyapman. 36. Qanaqa pul o'rnatilgan aka? Mechka. Mechka pul o'rnatilgan. Ana olasiz, o'zi mechka yo'q. Qanchalar bo'lsa beraverasiz aka? Oxiri. 30 lar bo'lsa-chi aka? 35 30 ga plus minus 32 lar bo'lsa 30 ko'tardi. Ha, 30 so'rayapti. 30 tepasi bo'lsa-chi? 30 tepasi bo'lsa savdosi bo'lishi mumkin aka. Aka bilan guringlashib. Telefon nomeringiz nechida? 91li. 501. 1004. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Navbatdagi avtomobil ham Cobalt. Cobalt avtomobili rangi Delfin svet demoqchi edim. Mana ko'rishlaringiz mumkin uzoqdan. 3-chi pozitsiyasi ekan. Tumanka faralari bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Mashinaning uzoqdan ko'rinishi holati yaxshi. Mashinaning motor qismini birdan ko'rsatib ketamiz. Yil 2013-yil. 1.5 motor, metan gaz balon o'rnatilgan 4-chi pakalini. Konditsionerlari bor, akkumulyatorlari yangi, o'ziniki. Holati yaxshi, ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Balonlari yangi, kalpalar o'rnatib qo'yilgan. Nechtali balon? 85. Metan ham ko'rsatib ketay mana. Mana metan gaz baloni 85 tal edi. Zapas balonlar hamma narsasi joyida. Mana mashina orqa tarafdan uzoqdan ko'rinishi. Kraska joylari qanaqa buni aka? Toza. Toza. Qancha deyapsiz aka? 78. Salonlarni ko'rsatib ketamiz. Holati yaxshi. Probegi 84000 ekan mana. Barlar hamma narsasi radnoy, o'zingizniki orqa tarafdan ko'rishingiz mumkin. Вообще top toza. Top toza. Radnoy. Hamma joy 100% toza kraska. Nomer betti. Aka bu 78 deyapsizlar, barter, vikipga variant bormi? Yo'q, vikipga yo'q, lekin barterga bor. Barterga bor. Qanaqa mashina, farqi nima aka? Barter bo'lishi mumkin aka. Narxi 78 kami bu. Telefon nomeringizni aytavering.
97-312-312-29-29-30 telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin bemalol. Gentra avtomobili rangi delfin svet ko'rishlaringiz mumkin, holati yaxshi, uzoqdan ko'rinishi. Mana tumanli faralar yopiq ekan. Birdan motor qismini ko'rsatib o'tib ketamiz. Akkumulyator Delcor akkumulyator 1.5 motor. Ko'rishlaringiz mumkin, konditsioneri bor. Konditsionerlari bor. Yoqilg'i faqat benzinga yuray ekan mashina. Yoqilg'isi benzin ekan faqat benzin. Balonlarni ko'rsatib mumkin. Holati yaxshi, mana kalpaklar o'rnatib qo'yilgan. Salon qismini ko'rsatib ketamiz. Mana salonlar ko'rishlaringiz mumkin. Tayyor qismlari mana. Poli qilingan yo'q, rezinalar bor, tablolarni ko'rsatib mumkin. Hamma narsasi joyida o'ziniki. Probeg qancha buni? Probegi 54 ming ekan. Orqa tarafini ko'rsatib ketamiz. Mashina top-toza, benzinga yuradi faqat, mana zapas balonlari, hamma narsasi joyida o'ziniki. Holati yaxshi. Mong bo'lib. Mana mashina orqa tarafdan uzoqdan ko'rinishi. Kraska joylari qanaqa mashinani? Kraska top-toza. Nech pulga olasiz mashinani? Olimboy mingga. 90 deyman. 90? Qanchalar bo'lsa berasiz taxminan? 85 so'rasa berib yuborasiz. 85 bo'lsa savdosi bo'lishi mumkin ekan. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 90li 720 0808. Telefon qilib savdo qilishingiz mumkin. Mana Cobalt avtomobili yili 2013-yil. Mana uzoqdan ko'rinishi, tumanli faralari bor tay qismi. Mana bu tarafdan ko'rinishi. Holati yaxshi. Kraska joylari qanaqa ekan mashina? Toza kraskasi, ochib ko'r. Kraska joyi top-toza. Mana balonlarni ko'rishingiz mumkin, balonlar holati yaxshi, o'zining. Kraska top-toza. Mana birdan bagaj qismini ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Faqat butun mana. Faqat benzinga yuray ekan mashina. Zapas balonlarni olib ko'rsatganda. Teshiksiz ana butun. Mana ko'rib turganlaringizdek top-toza mashina javob. Zapas balonlari hamma narsasi joyida. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Probeg qancha mashinani? 76 ming yurgan. Probeg 76 ming. Mana 76 ming yurgan. Salonlari ko'rishingiz mumkin, holati yaxshi. Poli qilingan yo'q, lekin qolgan narsalar holati hammasi yaxshi, ko'rishlaringiz mumkin. Mana audio sistemalari hamma narsasi joyida o'ziniki. Motor qismini ko'rsatadigan bo'lsak, motorlar 1.5 motor. Konditsioner bor. Konditsioneri bor, Atlant akkumulyator, faqat benzinga yuradi mashina, top-toza. Nech pul deyapsiz mashinani? 80 million deyapmiz, 75 bo'lsa beramiz. Oxiri 75 a? Oxiri 75. 75 dan kam bormi yo'qmi aka? Yo'q, yo'q. Oxiri 75. Aytib 80. 75 bo'lsa savdosi bor. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 90li. 720. 720. 0808. 0808. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. 2009-yil Nexa 2 mana metalli svet ko'rishlaringiz mumkin. Mana tay qismiga tumanli faralar bor. Mana yangisida o'rnatib qo'ygan. Mana uzoqdan ko'rinishi yon boshdan. Mashina kraskasi qanaqaki? Ko'rishlaringiz mumkin. Balon holatlari yaxshi. Probeg qancha ekan? Mana salonlarni ko'rsatib mumkin, super salon, tay qismlar chexol poli qilingan. Mana salon ichki qismi, barlari bor, orqa tarafi mana. Probegi 250 mingdan o'tgandan keyin hozir ko'ramiz. Probeg mana 248 ming ekan. Bagajni ko'rishlaringiz mumkin. Tayga elib propan gaz baloni bor, zapas konvertli. Tay qismlari mana shunga qilingan. Mana
Mojdan orqa tarafdan ko'rinishi. Motorni ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana berkalar 2009-yil. Atlant akkumulyator, konditsioner bor, 1.6 motor, propan gazi o'rnatilgan, gidravlika. Antennangiz yo'q, gapingiz buzilib ketdi. Abes to'g'rimiz yo'q. Ko'rishlaringiz mumkin. Qancha deyapsiz mashinani, aka? 55. Qancha bo'lsa berasiz, aka? 50. 50 bo'lsa beraverasiz. Telefon nomeringiz aytavering. Telefon nomerini, aka, qanaqa uyalibdim, bermay ekan telefon nomerini. Ana. Telefon nomer bermaysiz, aka, bo'lsa? Yo, shunday kechib o'zim bo'larga. Keyingi bozordan chiqadi desin bu. Mayli, sog' bo'ling. Mana do'stlar, Nexia 2 avtomobil, navbatdagi avtomobil ham 2009-yil, metalli svet, ko'rishlaringiz mumkin. Holati yaxshi. Pastlari tumanka faralari bu. Mashina kraskasi qanaqa ekan? Eshik yo'q. Eshik qismi qaysi eshik? Qilingan sepilni. Betnolarigada, qolgan joyi yaxshi bo'lsa? Udar yo'q. Udar yo'q. Mana orqa tarafdan ko'rinishi kraska faqat shu eshik qismiga bo'lgan ekan petnolari. Holati yaxshi. Salonlarni ko'rishingiz mumkin. Mana super salon. Tayyor qismlar chexol-poli qilingan yo'q. Probek qancha ekan aka? 225. Probek 225 ming ekan. Ko'rishlaringiz mumkin orqa taraflari mana. Audio sistemasi o'ziniki radnoy mana. Probek 225 ming. Mana orqa tarafni ko'rishingiz mumkin. Metan gaz shaffof, mana zapas balonlari bor. Tayyor qismni ko'rishlaringiz mumkin mana. Mashina holati yaxshi. Mana motor qismi 2009-yil, 1.6 motor. Konditsioner bor, lyuks konditsioner. Akkumulyatorlar yangi. 4-chi pakanal metan gaz o'rnatilgan, gidravlika. Ko'rishlaringiz mumkin. Holati yaxshi. Qancha deyapsiz aka? 50 deyapman. 50? Qancha bo'lsa beraverasiz? 48. Oxiri 48. Telefon nomeringizni aytavering. 91. 470. 470. 1856. 1856. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin.